Muhiddin Mamadjon. Oktagon 87 da navbatdagi shiddatli jang. Muhiddin Mamadjonov tojikistonlik raqibi bilan oktagonda to'qnash keladi. Keskin kurash, yuqori temp. Jang kutmoqda. Kim g'alaba qozonadi? Fikringizni kommentariyaga yozing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Буду с тобой бороться, тебе надо подтягивать борьбу, мне надо подтягивать ударку, чтобы вырасти именно по боксу до твоего уровня, но после первого раунда у нас уровни уже сравняются. У меня выносливость на 5 раундов хватает, а кое-кто должен подтянуть свою выносливость. Сейчас, знаешь, у меня такая проблема была носом. У меня нос не дышал. Из-за этого я плохо дышал, кислорода не хватало. А сейчас уже после операции, хоть 10 раунд, как говорил, я готов. Вы хотите увидеть этот бой? Ребят, я думаю, что мы с ним два раза уже провели поединок по три раунда. Я думаю, что не имеет смысла три раунда нам драться. Дайте нам пять раундов, чтобы насладились полностью чемпионским боем. Возможно, у нас будет первый мейн-ивент пятираундовый без титула. Я думаю, вы достойные кандидаты для этого. Ташкент, дайте шума! Пусть победит сильнейший. А сильнейший из нас это я. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xudo xohlasa, hamma sababni qildim. Achinmayman, to'g'risi, nima bo'lishidan qat'iy nazar. Ertaga birinchi, ikkinchi jangdan ham juda ham og'ir jang bo'ladi bu uchun, Xudo xohlasa. Карим, что скажешь, что ответишь Мухиддину, что будет завтра? Мне главное, чтобы он завтра просто вышел в октагон, а все остальное я сделаю за нас двоих. Спасибо вам! Bu man senga aytaman, ikkita jangdan ham og'ir jang bo'ladi san uchun. Man senga va'da beraman. Хорошо. Bo'ldi, 25 minut сейчас hozir yonib qo'yma. U yoqda shanba kuni bo'ldi, hamma narsa hal bo'ladi. Я тебе говорю. Agar yutsang, mana 5 yil. Yutsang, man tan olaman. Bo'ldi, zo'r ekan, o'sha yerda aytib ketaman. Типа, приму. Приму. Говорит сразу. Всё. Если ты проиграешь, ты будешь принимать. Конечно, я хоть три Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xudo xohlasa, hamma sababni qildim. Achinmayman, to'g'risi, nima bo'lishidan qat'iy nazar. Ertaga birinchi, ikkinchi jangdan ham juda ham og'ir jang bo'ladi bu uchun, Xudo xohlasa. Карим, что скажешь, что ответишь Мухиддину, что будет завтра? Мне главное, чтобы он завтра просто вышел в октагон, а все остальное я сделаю за нас двоих. Спасибо вам!